Bugundan boshlab shu narsani o'zimga odat qilib oldim. Agar yoqsa, siz ham o'zizga odat qilib oling. Shu bugundan boshlab hech kimga hech nimani tushuntirishga harakat qilmang. Xohlaganicha o'ylasin. Alloh bilsin, man bilay. Shuni o'zi yetadi. Mani oldimdagi insonlarni mandan ketishiga to'sqinlik qilmang. Ketmoqchimi? Ketsin. Hech qachon u insonlarni oldimda olib qolishga harakat qilmang. Majburlashni hojati yo'q. Ketgisi kelyaptimi, ketadi. Man haq bo'lib, u inson nohaq, lekin haqlikni talab qiladigan bo'lsa, siz haqsiz deng. Chunki Alloh taolo ko'rib bilib turibdi. Kim haq, kim nohaq.